Hammaga salom do'stlar. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda Qasoskorlar 5 filmining previzualizatsiyasi tarqalib ketdi. Unda qasoskorlar va X odamlar birgalikda Sentinellarga qarshi jang qilishayotgani ko'rsatilgan. Menimcha ko'pchiligingiz bu videoni ko'rib bo'lgansiz. Judayam yomon sifatda. Men uni YouTube'da ko'rsata olmayman. Shu sababli faqat sun'iy ong yordamida o'sha videoga o'xshash qilib yasalgan videoni qo'ya olaman. Eng avval bu video o'zi haqiqiymi, yo'qmi degan savolga javob olsak, boya aytganimdek bu aslida previzualizatsiya. O'sha video chindan ham haqiqiy. Ammo Qasoskorlar 2 filmidagi xuddi shunaqa previzualizatsiyaga qarasak, u yerda 100 metrlik ulkan Altron qasoskorlar bilan jang qilayotganini ko'ramiz. Filmda esa bunaqa sahna albatta yo'q edi. Cheksizlik jangi filmida esa Korvsgleyvni Vision o'ldirgani tasvirlangan. Filmda esa bu sahna yo'q edi. Tushunyapsizmi? Qasoskorlar 5 filmidan tarqalgan sahna chindan ham haqiqiy, ammo filmda o'sha sahna umuman bo'lmasligi mumkin. Bu shunchaki xomaki chizmalardek gap. Biz albatta bilamiz. Filmda qasoskorlar, X odamlar va Sentinellar o'rtasida jang sahnasi bo'ladi. Teazerdagi Siklop o'z lazerini ishlatayotgan sahna bu aynan o'sha jang. Buning ustiga qasoskorlar va fantastik turtlik ham o'sha sahnada qatnashishlari deyarli tasdiqlangan. Ammo masalan Doktor Doom o'sha jangda qatnashmasligi mumkin, chunki bizda dalillar yo'q. Marvel ko'pincha bizni chalg'itish uchun soxta tasvirlarni ko'rsatib o'tadi. Qasoskorlar 3 filmi treyleridagi mana bu sahna yodingizdami? Shunday ekan Qasoskorlar 5 filmidan tarqalib ketgan videoga ham to'liq ishonmaslik kerak. Katta ehtimol bilan studiya ataylab bu videoning tarqalib ketishiga yo'l qo'yib bergan. Men qo'yib berganim uchun, biz ham siz qo'yib berishingiz uchun qo'yib berdik. Maqsad hammani chalg'itish. Filmning o'zida esa xuddi shu sahna umuman boshqacha bo'lib chiqadi. Mayli, mana endi 100% haqiqiy narsa haqida gapirsak. Internetda Tobey Maguire o'rgamchoq odami va Rosamahaning jang qilayotgan surati tarqaldi. Mana shu surat aniq 100% haqiqiy. Suratda Rosamahaning qo'lida qandaydir uskunani ko'rish mumkin. Bu antimateriyada ishlaydigan qurol. Men bu haqida ancha avvalgi videoyimda aytib o'tgandim. 2 yil oldin. Illuminatlar bu muammoni hal qilish uchun boshqa koinotlarni yo'q qilishni boshlashgan. Buning uchun ular antimateriyada ishlaydigan quroldan foydalanishgan. Bu annigilatsiya qurol butun boshli koinotni bir lahzada yo'q qilishi mumkin bo'lgan. Mana endi o'sha uskuna filmda qatnashishi tasdiqlandi. Bu uskuna bilan butun boshli koinotni yo'q qilib tashlash mumkin. Bunday olganda xuddi TVA xodimlarining annigilatsiya bombachalaridek gap. Faqat masofadan turib ishlatish ham mumkin. Xullas koinotlarni yo'q qilish uchun juda qulay uskuna va bu rasmga qaraganda bu uskuna Tobey Maguire'ning olamiga qarshi ishlatiladi. Mishmishlarga ko'ra film boshida X odamlar Tobey Maguire'ning olamiga hujum qilishadi va shu uskuna yordamida uning koinotini to'liq yo'q qilib yuborishadi. Bu juda ishonchli insight. Juda katta ehtimol bilan filmda ham shunday bo'ladi. O'zi mabodo sizga filmning asosiy yozi X odamlardek tuyulmayaptimi? X odamlar jamoasi avvaliga Tobey Maguire o'rgamchak odami olamini, keyin fantastik turtlik olamini yo'q qilishadi. O'sha annigilatsiya uskunasi yordamida. Keyin esa qasoskorlar olamini yo'q qilishga harakat qilishadi, ammo eplay olishmaydi. Ma'lum vaqtgacha filmda aynan mutantlar asosiy yozlardek tuyuladi. Doktor Doom esa aksincha qasoskorlarga va fantastik turtlikka yordam beradi. Ammo negadir qasoskorlarga o'z yuzini ko'rsatmaydi. Ko'plab insiderlar Doktor Doom qasoskorlardan o'z yuzini yashirishini aytishmoqda. Nima uchun? Menimcha qaytanga u o'z yuzini ko'rsatganida qasoskorlarning ishonchiga kirishi oson bo'lgan bo'lardi. Esingizdami? Ko'pchilik Doom o'zining yuzidan foydalanib qahramonlarning ishonchiga kiradi deb taxmin qilishganda. Hatto sun'iy ongda yasalgan sahnalar ham mavjud edi. Doom Stevening yoniga kelib, o'zini Tony deb tanishtirgani ko'rsatilgan. O'sha paytda odamlar shunday deb taxmin qilishgan, ammo endi hamma insiderlar bunday bo'lmasligini aytishyapti. Aksincha, Doom o'z yuzini qasoskorlarga ko'rsatmaslikka harakat qiladi. Albatta buni komiks bo'yicha tushuntirish mumkin. Komiksda Doom yuzidagi chandiqlardan uyalgani uchun yuzini hammadan yashirgan, ammo fantastik turtlik filmida Doomning niqobi qo'lida turibdi. Demak, kino olamda Doom yuzidagi chandiqlardan uyalmaydi. Ancha eski insiderlarga ko'ra fantastik turtlik Doomning yuzini ko'rishadi, ammo qasoskorlardan negadir u o'z yuzini yashiradi. Filmda hatto Magneto Doomning niqobini yechishga harakat qilgan sahna ham bo'ladi, ammo Doom bor kuchi bilan niqobning yechilishiga yo'l qo'ymaydi. Aytgandek, Magneto va Doktor Doom jangida kim yutadi deb o'ylaysiz? Fikringizni kommentariyaga yozing. Shaxsan men Magneto tomondaman. Bu ikkisi filmda jang qilishi aniq va buni hamma biladi. Men esa bu jangning qayerda va qachon bo'lib o'tishini aytaman. Bu jang fantastik turtlikning olamida, New Jersey shahrida bo'ladi. Magneto destroys New Jersey.
Nega aynan fantastik turistlik olamida? Chunki bizning Steve Rogers aynan o'sha olamda yashayapti. Aniq aytsak, Peggy'ning uyida, New-Jersey shahrida. Qayerga otlanyapsiz? New-Jersey. Demak, bizga ma'lumki, film boshida Dr. Doom Steve'ning uyiga keladi, ya'ni New-Jerseyga. Magneto esa qandaydir jangda New-Jerseyni vayron qilishi ma'lum. Magneto kim bilan jang qilishi menimcha tushunarli. Shunday ekan, endi aniq aytish mumkinki, Magneto va Doom fantastik turistlik olamida filmning boshida jang qilishadi. Aqlli odam birdaniga o'ylashi mumkin. Nega Magneto Doomning sovutini ezg'ilab tashlay qolmaydi? Bu to'liq mantiqiy savol. Marvel bunga sabab ko'rsatishi lozim, yo'qsa ularning hozirgi DC'dan farqi qolmaydi. Magneto metallni boshqarish xususiyatiga ega. Doktor Doomga qarshi bu juda foydali bo'lgan bo'lardi. Ammo shuni ham hisobga olish kerakki, X-odamlar filmlarida mutantlarning qobiliyatini cheklay oladigan qafaslar mavjud. Doom o'z sovutida o'sha texnologiyani ishlatgan bo'lishi mumkin. Buning ustiga hayotda magnet kuchi ta'sir qilmaydigan metallar ham mavjud. Alyuminiy, platina va masalan oltinga ham magnet ta'sir qilmaydi. Shunday ekan, Doom bu jangga tayyorlangan bo'lishi mumkin yoki oddiygina qilib hammasini sehr kuchiga yo'yamiz. Mana endi treyler qachon chiqishi haqida gaplashsak. Studiya bizga 4 ta kichik teaserni ko'rsatdi-yu, lekin treylerni haligacha chiqarishmadi. Ishtahamizni ochishdi-yu, lekin oshni suzishmayapti. Va qo'rqamanki, O'rgamchak odam filmi chiqmaguncha osh suzilmaydi. Studiya faqat O'rgamchak odam filmi chiqqanidan keyin treylerni chiqaradiganga o'xshayapti. Chunki xohlaymizmi yo'qmi, agar hozir treyler chiqqanida odamlar faqat Qasoskorlar 5 haqida o'ylagan bo'lishardi va bu O'rgamchak odam filmining kassa yig'imiga yomon ta'sir qilishi mumkin. Studiya ham shuni tushunyapti shekilli, treylerni haligacha ko'rsatishgani yo'q. Afsuski, menimcha treyler avgust oyida chiqadi, undan avval emas. Ammo adashgan bo'lib chiqsam, juda xursand bo'lardim. Sizningcha treyler qachon chiqadi? Tobey Maguire X-odamlar hujumidan omon qoladimi? Va eng muhimi, Magneto va Dr. Doom jangida kim yutadi deb o'ylaysiz? Fikringizni kommentariyada kutaman. Konkursda qatnashishni ham unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.